O dadeni tiqma, o'rtaga o jinni. O'zingga javob berasan, savolga javob ber, shu yozib netmaysanmi, terpilaga o'xshab, shu narsaga javob ber, bo'ldi. Boshqa narsani gapirishingni keragi yo'q. Yani ders çenesi boş olsa, yine kısasa ama ertesi boş cinni. Bo'pti, kelasan, shu man prosta sen ozini eshitib qo'yay, sen terpilamasmisan? Shuni gapir manga, shunga javob ber. Biroz ozidan eshitib qo'yaylik akalar, terpilami yo'qmi, shtobi. Dalbayo, men senga aytdimmi, adani qo'shib gapirgan bola sansan deb aytdimmi. Ertaga boraman, og'iz badaningiz tikamanman sen bolani. Qanday tushundi? O gapdi. Okelari inop kengi holeti, men bitti o'zim boraman. Kela. Senga oka uka kerak emas, senga ukam ham yetadi o'zi. Ahvolingni qara. Nechi kilosan? 35 kilo chiqasanmi? To'kinma, u madda stream eshityapti, madaniyat bilan. Rolik, galasovo jo'nat, shtoba hamma eshitsin. Yozasanmi, yozmaysanmi? Shu narsaga javob ber, bo'ldi u. Akmak qilib qo'ymagin bu yerga kelganingda, bu yer Toshkent emas senga. Bu yer Andijon, Qorasuv. Toshkentdan chiqmaydi. Sandagi viloyatdagi bolalardan chiqishi mumkin. Toshkentdan chiqmagan, shuni esingdan chiqarma. Bo'ldi, men seni tushundim. İşte bu gapni bilan men yozmayman, o'zimga javob beraman, xijolat bo'lma. Beliza, beliza, unaqa narsa bo'lmaydi demoqchisan, to'g'rimi? Shu xalqni oldida. Vaziyatga qarang. Yo'q, bola, men mujiyman-da. Masalan, bu kelsa, masalan, 3-4 ta odam bo'lib, haligi ugrajat qilib, unaqa narsa yo'q. Bu keladi. Jajnasi boramanda. Men o'zimni zalga olib kiraman. Razmaras, pirchatka desa pirchatka taqaman qo'liga. Aqli yetadimi? Shu keladi, zalga olib kiraman. O'sha yerda bemalol chiroyli hammani ko'zini oldida hal qilinadi. Aqli yetyotgan shu bolani kelsinchi ko'raychi. Nimalar dedi-ki men lopinga kelganda? Bola kichkina bola-da, men o'zi hozir oldimga tursa o'zingizlar ko'rasizlar. Vaqti kichkina bu bola, Riki bilan bir xil ekan. U degani, bilay, meni qonimdan keladi-da bu bola. Aka, ayni paro degan chiqinglar. 2 kilo, 20 kilo ham. Qoraman. Vay bala, bana numaram yaz var ya çünkü bana 97'lik. Bana sana numaram, libo vakit gelesen, uzun yakı gelesen eken gap yok. Sana hiç olatım var. Şu üçe halkta oldu da gapır var mı? İşte sana şu 4 kişi bulup, 5-6 kişi olup, ona kadar celabla görüşüp, talpa palpa bu muydu? Sen uzun üşüyeme, zalga okurama, işte aklın yeti attı mı menge? Xolasin pirchatga, xolasin qo'l, xolasin shu nima, qanday xolasin shu tarzda bosamiz. Aqling yetayotgan bo'lsa, nu bilin seni urishan men uchun uyatlida, to'g'risi. Nu aqling yetayotgan mayli ke, mushukchasiga hal qilib olamiz, shu hammani ko'zini oldida. Agar kelsang, ko'ramiz. Nega menga asab berdingiz? Nima desa? Nega asab berdingiz? Tane yapı olsun mu? Ayet bile kete yok etti. Yetik oluyor, yok etti bile kaytamız de. Kesin ki takside gelirken, bıraçken, ya bıraçken uğrup ne tep. Burada gene mas da, o bıraçken kutsam ama atalak kopuş bu arada. Ana Fanta. Ketti, kim öyle ketti? Ketti. Kiri yapsam mı?